kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 53 test azot va vodoroddan iborat aralashma berilgan ushbu aralashmaning malyar massasi 7.2 butun gram demak ushbu aralashmani 1 molini massasi 7.2 butun ikki ekan. demak aralashma qachonki 1 mol bo'lgan paytda reaktorda azotning 10 foizi sarflangandan keyin bosim qanday o'zgaradi ho'p azot sarflansa nima bo'ladi reaksiya yozamiz demak bu reaktiorga kiritilgan amia hosil bo'lish reaksiyasi agar azot reaksiyaga kirishsa aytaylik mana shu reaksiyani seximetrik nisbatiga e'tibor qaratamiz bir mol azot reaksiyaga kirishgan paytda uch mol vodorod reaksiyaga kirishadi reaksiya kirishayotgan gazlarni moli 4 mol bo'lyapti va reaksiya natijasida esa 2 mol ammiak hosil bo'lyapti demak 4 mol gaz reaksiyaga kirishsa-yu, 2 mol gaz hosil bo'lsa reaksiya natijasida demak gazlarni moli kamayapti. zarrachalar soni molekulalar soni kamayapti degani bu har bir mol azot reaksiyaga kirishgan paytda demak 2 mol zarracha demak kamayadi bu delta aytaylik konsentratsiya konsentratsiyani kamayishi gazlarning konsentratsiyasi 2 molga kamayadi 1 mol demak konsentratsiya azot reaksiyaga kirishgan paytda 1 mol taqsim litr azot reaksiyaga kirishgan paytda 3 mol taqsim litr vodorod reaksiyaga kirishadi va 2 mol taqsim litr aytaylik ammiak hosil bo'ladi va gazlarning konsentratsiyasi 2 mol taqsim litrga kamayadi har bir mol azot reaksiyaga kirishganda agar qancha azot reaksiyaga kirishganini bilsam demak qancha kamayganini de topishim mumkin gazlarni molini va mana shu kamayganiga qarab bosimni kamayishini topaman nima uchun kamayadi chunki gazlar agar kamaysa bosim ham kamayadi bosim bu gazlarni idishni devoriga demak uriladiganda de, beradigan kuchi ya'ni agar qancha ko'p gaz bo'lsa bosim shuncha katta bo'ladi agar qancha gaz kam bo'lsa konsentratsiyasi kamaysa bosim shuncha kamayadi demak bir mol aralashma olaman massasi yetti butun ikki gramm bo'ladi tarkibida demak necha mol azot borligini bilmayman azotni x mol olaman shunda vodorod umumiy mol bir mol bo'lsa agar azotni molini ayirib tashlasam bir minut x mol qoladi vodorod massasi bor demak yetti butun ikki bo'lishi kerak massa tenglama tuzaman x ko'paytirilgan yigirma sakkiz ya'ni azotni moli va azotni bir molini massasi demak qo'shaman 1 minus x bu vodorodni moli Vodorodda 1 molni massasi esa 2. Ha, ikkalasini massasi 7.2 butun ikki bo'lishi kerak va mana shu tenglamani ishlab x ni topish mumkin demak bu tenglamani ishlaydigan bo'lsam agar 28 x plyus 2 minus ikki x barobar yetti chiqadi va 26x barobar besh butun ikki chiqadi x barobar nol butun ikki chiqadi shundan topish mumkinki 1 minus x bu nol butun sakkiz ekanligini ya'ni vodorodni moili nol butun sakkiz bo'lgan bu azotni moli esa nol butun ikki bo'lgan bu demak x bu azot edi vodorod esa demak nol sakkiz bo'ladi gine. 1 minus k ho'p bizlarga aytyapti endi azotni o'n foizi reaksiyaga kirishgan deyapti azot nol mol, 10 o'n foizi esa azotni o'n bu 0,02 bo'ladi 10 foizini topishni 0,1 ga ko'paytirsam ham bo'ladi yoki nol ni 100 foiz deb 10 foizi qancha deb proporsiya orqali topsam ham bo'ladi bunda ham e 0,02 chiqadi baribir yoki osonroq varianti 0,1 ga ko'paytirsa ham bo'ladi bu 0,1 ulushdagi qiymati 10 foizni Xo'p, 0,02 azot reaksiyaga kirishgan bo'lsa 0,06 vodorod reaksiyaga kirishgan va 0,04 ammiak hosil bo'lgan va o'zgargan konsentratsiya nol butun konsentratsiyaga o'zgargan chunki 0,08 ikkalasini yig'insa ayirsam 0,04 ni 0,0 to'rtni yo' yo'q nol butun nol to'rt nol dan nol sakkizdan nol butun nol to'rtni ayirsam nol qoladi Xo'p. gazlar dastlab 1 mol edi demak agar idishni hajmi 1 litr bo'lganini tasavvur qiladigan bo'lsak konsentratsiya 1 mol taqsim litr bo'ladi va shundan keyin 0.04 ga kamayadi reaksiyadan keyin va 0.96 qoladi bu degani bosim agar 1 bo'lgan bo'lsa keyin 0.96 bo'lib qolish kerak degan ya'ni to'rt ga bosim kamayishi kerak mana bu 0.04 dan kelib chiqib buni boshqacharoq topsa ham bo'ladi 1 mol 100 foiz kamayadigan mol bu 0.04 buni nechi foiz deb proporsiya qilsa ham bo'ladi shunda 4 foiz kelib chiqadi javob demak d javob bo'ladi